assalomu alaykum aziz talabalar bugun o'zbek tili darsimizda muzeylar o'tmish va kelajak orasidagi ko'prik mavzusini ko'rib o'tamiz avvalo muzey termini terminiga to'xtaladigan bo'lsak muzey inoncha musion ya'ni muzalarga bag'ishlangan joy tarixiy moddiy va ma'naviy yodgorliklarni to'plash saqlash o'rganish va targ'ib qilish ishlarini amalga oshiruvchi i̇lmi, ilmiy ilmiy ma'rifiy muassasa muzey xazinasida asosan moddiy va tasviriy narsalar shuningdek san'at asarlari jamlanadi shu bilan birga yozma manbalar qadimdan hozirgi davrgacha bo'lgan tarixiy qimmatga ega qo'lyozmalar bosma hujjatlar kitoblar saqlanadi mustaqil respublikamiz bebaho tabiiy boyliklari bilangina emas balki tarixi betakror obidalari hamda madaniy ma'naviy yodgorliklari bilan ham jahonga mashhur iqtisodiy islohotlarning yangi davriga kirgan mustaqil respublikamiz oldida muzey ishlarini yana rivojlantirish ma'naviyatimizni yuksaltirish kabi dolzarb muammolar turibdi bu vazifani munosib tarzda bajarish uchun dastlab muzeylarning terma yig'uv ishlarini hozirgi zamon darajasida tashkil etish kerak bu qidiruv shaklidagi dala tadqiqotlarini aholidan qimmatbaho bo'lgan tarixiy buyumlarni aniq maqsad asosida belgilashni joyning yoki muayyan hududlarning sayyohlik yo'nalishlarini ko'z o'ngimizda sodir bo'lgan tarixiy voqealar haqidagi ma'lumotlarni to'plash muzey ahamiyatiga molik ashyolarni yig'ish uchun istiqbolliroq joylarda muzeylarning doimiy amal qiluvchi qidiruvlarini tashkil etishni o'z ichiga oladi o'zbekiston mustaqillik yillarida tarixiy yodgorliklar xususan amaliy san'atga oid bebaho yodgorliklarni asrash va xalq amaliy san'ati hunarmandchiligini rivojlantirish ishida o'ziga xos inqilobiy o'zgarishlar amalga oshirila boshlandi o'zbek xalqi yaratgan va milliy bisotimiz bo'lib qolgan noyob tarixiy yodgorliklarni saqlab qolish va ta'mirlash ma'naviy dasturimizning juda muhim qismidir mustaqillik yillarida xalq hunarmandchiligini rivojlantirish borasida katta amaliy ishlar qilindi xususan respublika amaliy san'at muzeyi faoliyatida ham katta o'zgarishlarga erishildi qisqa vaqt ichida muzey grant hisobiga olingan zamonaviy jihozlar bilan ta'minlandi yaponiya hukumati taranidan ikki ming ikkinchi yil taqdim qilingan bu jihozlar muzey video elektronik texnik vositalar bilan kuzatuv va qo'riqlash imkonini berdi shuningdek amerika italiya germaniya kabi davlatlarda muzeyning ko'chma ko'rgazmalarini tashkil etishga erishildi o'zbekiston respublikasi madaniyat va sport ishlari vazirligi ko'magida muzey ilmiy xodimlari muzeyning nodir eksponatlari tizimidan uch tilda o'zbek ingliz va rus tillaridagi rangli albomni nashrdan chiqaradilar hozirgi vaqtda muzey zaxirasida saqlanayotgan jam cem ashyolarning jamlanma katalogini tuzish nihoyasiga yetkazildi tabiiyki har qanday muzey o'z zaxirasini yangi topilma va zamonaviy asarlar bilan boyitib boradi shu ma'noda amaliy san'at muzeyida ham xalq san'ati asarlarini yig'ish va ularni muzey zaxirasiga qabul qilish uzluksiz davom etmoqda shuni alohida qayd qilish kerakki aholi qo'lida bo'lgan amaliy san'atning noyob namunalarini aniqlash va yig'ish uchun joylarda ilmiy amaliy qidiruv ishlarini muntazam olib borish zarur amaliy san'at muzeyi zaxirasini boyitishning yana bir o'ziga xos jihati bu zamonaviy ya'ni hozirda yaratilayotgan amaliy san'at asarlarini muzey zaxirasiga yig'ish bo'lib mazkur ish muzeyda faoliyat ko'rsatayotgan ilmiy badiiy kengash a'zolaridan alohida mas'uliyatni talab qiladi saqlashga molik deb topilgan har bir amaliy san'at asarini baholashda ilmiylik va xolislik nuqtai nazaridan yondashish zarur zero barcha hunarmandlar ham yuksak iste'dod egasi bo'lmaganidek yaratilgan barcha buyum ham amaliy san'at asari hisoblanavermasligi ma'lum san'atshunos olimlarimizning ma'lumotlariga qaraganda 20 asr boshida buxoroning o'zida 400 dan ziyod zargar olti yuzdan ko'proq misgar ishlagan shulardan 50 tasigina badiiy yuksak va betakror asarlar yarata olgan xolos badiiy ijodning noyob kishi qalbini o'ziga rom qila oladigan kashfiyot darajasidagi namunasigina muzey zaxirasiga olinishi lozim shu ma'noda tuman viloyat va qishloq muzeylarining faoliyatini yuksaltirish ularga ilmiy uslubiy yordam ko'rsatish tizimini takomillashtirish davr talabidir muzeylarda tadqiqot ishlari ko'lamini kengaytirish lozim kandakorlik gashtachilik zargarlik san'at tarixi uning taraqqiyot bosqichlari mavzuida ko'p ishlar qilingan kitoblar yozilgan ammo shu bilan birga xalq kandakorlik va kashtachilik san'atini ilmiy falsafiy etnogenetik va qiyosiy jihatdan o'rganish uning kitobat borasida qilinajak ishlari ko'p kandakorlik va kashta naqshlari xalqning falsafiy dunyoqarashi urf odatlari tarixi etnogenetikasini o'rganishda muhim moddiy manba hisoblanadi kandakorlik va kashtachilik san'atini qardosh xalqlar san'ati bilan qiyosiy tadqiq etish ham muhim ilmiy ahamiyatga ega muzeylarimizda saqlanayotgan amaliy san'at asarlari ilmiy tadqiqotlar uchun bebaho moddiy manba ekanligi bilan ham alohida ilmiy qimmat kasb etadi muzeylar aro qo'shma ko'rgazmalar ko'lamini har galgidan ham kengaytirish zarur negaki buxoro xiva surxondaryodagi muzey zaxiralarida shunday asarlar borki ular nafaqat mamlakatimizdagi markaziy muzeylarda qoyingki dunyoning hech bir muzeyida uchramaydi muzeylar aro qo'shma ko'rgazmalarning afzallik tomonlaridan biri avvalo minglab muzey ixlosmandlariga qulay imkoniyat yaratishdir qolaversa muzey xodimlari o'zaro tajriba almashadilar va ilmiy uslubiy yordam oladilar muzeylarning yagona tizimini yaratish ilmiy jamlash fondlarni saqlash va ulardan foydalanishni tashkil etish masalalari katta amaliy ahamiyatga molik vazifa hisoblanadi ko'pincha tarixning jonli guvohlari deb ataladigan dalillar o'tmishning bebaho xazinalarini saqlash muzey ashyolarining to'g'ri ilmiy hisob kitoblariga ularning to'g'ri tasniflanishiga ilmiy xolislik tarixiylik zamonaviy ilmiy yondashuvlar nuqtai nazaridan talqin etishga bog'liq bo'ladi bu yerda muzeylarning bugungi kundagi faoliyatining yana bir muhim jihati haqida eslab o'tish zarur xususan o'zbekistonning mustaqil suveren demokratik huquqqa ega bo'lgan davlat sifatida tiklanish va rivojlanish jarayonida sodir bo'layotgan ulkan tarixiy o'zgarishlardan guvohlik beruvchi tarixiy g'alabalarga oid yodgorliklarni hozirgi va kelajak avlodlar uchun saqlab qolish haqida qayg'urish ham kerak muzey fondlarini saqlashga turli guruhlardagi harorat namlik tartibini havoni bulg'atuvchi omillardan himoya qilishni to'g'ri yorug'lik tartibini biologik zararkunandilarga qarshi kurashni va nihoyat muzey ashyolarini mexanik zararlanishdan himoya etishni shu jumladan favqulodda holatlarda muzey fondlarini himoya etishni hisobga olgan holda muzey ashyolarini saqlash uchun eng samarador sharoit yaratishga e'tiborni kuchaytirish shu kunning amaliy jihatdan yana bir muhim vazifasi hisoblanadi muzey ekspozitsiyalarini zamonaviy uslubda hal etish ularni tubdan yaxshilash asl ma'nodagi yangi xomashyolar zamonaviy muzey jihozlari bilan boyitish muzey tarmog'i faoliyatini rivojlantirish va takomillashtirishda alohida ahamiyat kasb etadi yangi ekspozitsiyalarni ularning chuqur o'ylab ular chiqilgan mavzu loyihasini ulardagi turli ekspozitsion ashyolarning keng miqyosda uyg'unlashuvini ishlab chiqish zarur bunda asosiy negizning tashkil etilishi muzey ashyolari ekspozitsiyalarga alohida e'tibor qaratish kerak zarur joylarda muzey ashyolari va muzeylardan tashqari obyektlarni ilmiy ko'makchi ekspozitsion ashyolar matnlar va fotosharhlardan tortib ekspozitsiyadagi mo'ljalni yengillashtiruvchi ko'rsatkichlargacha bo'lgan hamma narsani qayta tiklash talab etiladi ilmiy ko'makchi ashyolardan foydalanish zamonaviy muzey ishini jahon andozalari darajasida tashkil etishda katta ahamiyat kasb etadi modellar va maketlar fotoyozuvlar xaritalar chizma va rejalar zamonaviy texnik jihozlar audio video texnika bilan uyg'unlikda tomoshabinning muzey ekspozitsiyasi haqida hikoya qiluvchi voqea hodisalarni chuqurroq to'laroq va yorqinroq his etishga yordam beradi muzeylar tarixiy moddiy va ma'naviy yodgorliklarni to'plash saqlash o'rganish va tashviq qilish ishlarini amalga oshiruvchi ilmiy ma'rifiy maskan bo'lib o'zining ekspozitsion va ko'rgazmalari vositasida tashviqot va tarbiyaviy ishlarni amalga oshiradi mustaqillik yillarida respublikamizning turli shaharlarida jumladan poytaxt toshkentda bir ming to'qqiz yuz to'qson oltinchi yil temuriylar tarixi davlat muzeyi ikki ming ikkinchi yilda qatag'on qurbonlari xotirasi muzeyi hamda termizda arxeologiya muzeyi tashkil topdi o'zbekiston tarixi davlat muzeyi o'zbekiston davlat san'at muzeyi va viloyatlardagi qator muzeylar qayta ta'mirlandi hozirgi kunda respublikamizda 1200 dan ortiq turli yo'nalishdagi katta kichik muzeylar faoliyat ko'rsatmoqd ko'rsatmoqda siz aziz yoshlardan mana shu muzeylarga borib turli sayohatlarni amalga oshirishingizni va ulardan estetik zavq olishingizni so'rab qolgan bo'lardik zero bu muzeylar har birimizning dunyoqarashimizni bo'yitishga xizmat qiladi shu bilan bugungi darsimiz yakunlandi mavzuga doir demak testlar berilgan ularni imkon qadar yechib olishingizni so'ragan bo'lar edim birinchi testimiz o'zbekiston san'at muzeyida ekspozitsiyalar qanday tartibda joylashtirilgan A. xronologik B. iyerarxik C. strukturaviy ikkinchi testimiz muzey nechta bo'limdan tashkil topgan A. 14 ta, B. 25 ta, C. 10 ta. keyingisi muzey fondida saqlanayotgan ashyo va kolleksiyalar nechanchi yillarda inventarizatsiyadan o'tkazilgan A. 2013-2015 yillarda B. 2015-2017 yillarda C. 2011-2013 yillarda 2018 yili qaysi muzey bilan hamkorlikda o'zbekistonda qadimiy haykaltaroshlik san'ati deb nomlangan ko'rgazmani o'tkazish rejalashtirilgan asi lur muzeyi B. temuriylar tarixi davlat muzeyi C. ibn Sina muzeyi keyingi testimiz ikki yil lur muzeyi bilan hamkorlikda nima deb nomlangan ko'rgazmani o'tkazish rejalashtirilgan A. o'zbekistonda qadimiy haykaltaroshlik san'ati bsi o'zbekistonda qadimiy kulolsozlik san'ati ss o'zbekistonda qadimiy o'ymakorlik san'ati keyingi testimiz o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyevning 2017 ming o'n yettinchi yil o'ttiz birinchi mayda qanday sohani yanada rivojlantirish va takomillashtirishga doir chora tadbirlar to'g'risidagi qarori qabul qilingan as madaniyat va sport bs fan va ta'lim ssi axborot va texnologiya keyingi testimiz muzey qancha miqdordagi noyob kitob fondiga ega asi yigirma uch ming bsi yigirma to'qqiz ming ssi o'n ming keyingi testimiz temuriylar tarixi davlat muzeyi qachon tashkil etilgan as bir ming to'qqiz yuz to'qson oltinchi yil o'n sakkizinchi oktyabr bsi 1996 yil 8 oktyabr no s 1996 yil 28 oktyabr 1996 yilning 1 sentyabrda toshkentda osiyoda noyob va yagona bo'lgan qanday muzey ochildi A. olimpiya shon shuhrati muzeyi B. san'at muzeyi C. si ibn sino muzeyi keyingisi 1992 yil may oyida namanganda ulug' o'zbek shoiri kimning sharafiga muzey ochildi A. buburahim mashrab B. alisher navoiy C. abdulla oripov shu bilan bugungi darsimiz yakunlandi e'tiboringiz uchun rahmat